Senat tomonidan qat'iy ogohlantirish va 3 oy muddat olgan hamda Bosh prokuratura tomonidan intizomiy chora ko'rilishi so'ralgan Farg'ona viloyat hokimi Shuhrat G'aniyev qaytadan hokim va senator bo'lib tayinlandi. Hokimning ishini yangi yildan so'ng ko'rib chiqishini aytgan Vazirlar Mahkamasi va O'zbekiston Oliy Majlisining senati G'aniyev masalasida sukut saqlamoqda. Qo'l ostidagilar va oddiy xalqni haromilar deb so'kishi bilan tanilgan soch-soqolni chertsa chikkillaydigan qilib olishni hamda blogerlarning janozasini o'qishni buyuradigan hokimga aftidan prezident Shavkat Mirziyoyev yana bir bor ishonch bildirgan. Shuhrat G'aniyev 17 yanvar kuni Farg'ona viloyatidan saylangan 6 senatordan biri bo'ldi. 13 yanvar kuni esa xalq deputatlari Farg'ona viloyat kengashi prezident Shavkat Mirziyoyev tomonidan Farg'ona viloyatiga hokimi lavozimiga ko'rsatilgan G'aniyev nomzodini bir ovozdan tasdiqladi. Shu vaqtgacha 2 marta xalq va prezidentdan uzr so'ragan Shuhrat G'aniyev blogerning janozasini o'qish haqidagi so'nggi tahdididan so'ng uzr ham so'ramagan edi. Internetga sizdirilgan audio fayllarda Shuhrat G'aniyev Quva tuman hokimiga gaz va elektr yo'qligidan norozi bo'lib video murojaat qilgan va unda G'aniyevning iste'fosini so'ragan blogerning janozasini tezroq o'qishni buyurgan edi. Avvaliga Farg'ona viloyat hokimligi ushbu audio yozuv Shuhrat G'aniyevga tegishli ekanligini rad qildi va uni chop qilgan Ozodlik radiosini tuhmat qilayotganlikda aybladi. Tekshiruv o'tkazgan Bosh prokuratura 2 dekabr kungi selektor majlisida aytilgan ushbu tahdidlar viloyat hokimi Shuhrat G'aniyevga tegishli ekanligini 30 dekabr kuni tasdiqladi. Shuhrat G'aniyevning so'zlarida inson hayotiga va sog'lig'iga tajovuz qiladigan real tahdid va asos yo'q deb topgan Bosh prokuratura hokimga nisbatan jinoyat ishi qo'zg'atishni rad qilish haqida qaror qabul qildi. Biroq Bosh prokuratura so'kong'ich hokimning intizomiy javobgarlik masalasini ko'rib chiqish uchun Vazirlar Mahkamasiga xat yubordi. Vazirlar Mahkamasi 18 kundan beri sukut saqlamoqda. 13 yanvar kuni Bosh vazir o'rinbosari Ochilboy Ramatov Farg'onaga borib, prezident Mirziyoyev tomonidan nomzodi tavsiya qilingan Shuhrat G'aniyevning hokim bo'lib tayinlanish jarayoniga bosh-qosh bo'ldi. 30 dekabr kuni BBC bilan gaplashgan Senat mas'ullaridan biri Bosh prokuratura tomonidan Shuhrat G'aniyev borasida yuborilgan xatni avvalo Vazirlar Mahkamasi ko'rishi va keyin biror chora haqida qaror berishi kerakligini aytgandi. 17 yanvar kuni Senat matbuot xizmati bilan bog'lanib bo'lmadi. Qo'l ostidagilar va oddiy odamlarga nisbatan haqorat va tahdidlari yozilgan ovozlar tez-tez internetga sizdiriladigan Farg'ona viloyat hokimi Shuhrat G'aniyev ijtimoiy tarmoqda turli memlarga sabab bo'lgan. 30 sentyabr kuni Senatning reglament va odob komissiyasi tomonidan qat'iy ogohlantirish va 3 oy sinov muddati olgan Shuhrat G'aniyev bu muddat tugamasdan 2 marta internet qahramoniga aylandi. 15 noyabr kuni hokim majlisda ishtirok etayotgan tadbirkorning sochi va soqolini chertsa chikkillaydigan qilib qirib olishni buyurgan. Soqolni ham, sochini ham davring chertsa chikkillaydigan. 28 sentyabr kuni BBC ga Shuhrat G'aniyev tomonidan o'tkazilgan selektorning ovozi kelib tushdi. Unda Shuhrat G'aniyev viloyatdagi diniy holat, odamlarning soqol qo'yishi va ayollarning ro'mol o'rashiga qo'yilishi kerak bo'lgan taqiqlar haqida gapiradi. G'aniyev tuman hokimlariga ro'mol o'ragan ayollar borasida ogohlantirish beradi. Birdan ko'zingizni olib, agar majlisdan man bo'lsam, o'sha kiyimda o'tirgan ayol kishini ko'rsam, mahalladagi o'quvchimi, savdogarmi, jamoatchimi, deputatmi, o'sha ro'molni olib og'ziga tiqib qo'yaman. Keyinchalik G'aniyev ushbu haqoratli so'zlari uchun Senat va prezidentdan kechirim so'radi. Avvalo men davlatimiz rahbari, menga yuksak ishonch bildirgan muhtaram prezidentimizdan o'tinib kechirim so'rayman. Hurmatli senatorlar, sizlardan kechirim so'rayman. Kechirim so'rash voqeasidan ko'p o'tmay Shuhrat G'aniyev prezident Shavkat Mirziyoyev tomonidan davlat mukofoti bilan taqdirlangan sanoqli viloyat hokimlaridan biri bo'ldi. O'zbekiston rahbari uni Mehnat Shuhrati ordeniga munosib ko'rdi. U ilk marotaba 2018 yil 24 yanvar kuni Rossiyaga ketishda avtobusda yonib kul bo'lgan
52 nafar o'zbekistonlikning tuproqqa qo'yilgan tanasi sovib ulgurmasdan toshloqliklarning padariga la'nat degan va ularni haromi deya haqoratlagani bilan shov-shuv bo'lgandi. Ikkita ustadan xotin qilgani ham toshloqda. Shariy nikoh o'qib bergan millati ham toshloqda. Xotinlarni qo'yib olib, bolalar bilan yetim qilib, aliment to'lamay yurgani ham toshloqda. Padaring kelanlar. Sen toshloq deylardi, bir joyga yo'g'on bo'lib ketgan bo'lsa. Afg'onistondagi urush qatnashchisi ekani aytiladigan Shuhrat G'aniyev 2011 yil 7 noyabrdan buyon Farg'ona viloyatiga rahbarlik qilib keladi. Shavkat Mirziyoyev hokimiyatga kelganidan ko'p o'tmay hokimlarni o'zining joylardagi vakili deb e'lon qilgan va DXX hamda prokuraturani ularga tegmaslik haqida ogohlantirgan. Mahalliy kuzatuvchilar marhum Islom Karimov davrida mahalliy hokimlarni o'sha paytdagi Milliy xavfsizlik xizmati tiyib turganini aytishadi. Mirziyoyev 2016 yilda kelajakda hokimlarni saylaydigan tizim joriy etilishini aytgan, ammo bu borada aniq reja taqdim etmagan.